Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi Samarqand fason darvozamiz tayyor bo'ldi. Bir ko'rishinglar mumkin. Gullari ham bir bejirim holatda o'ziga yarashgan. Ranglari ham скромный ranglarda chiqqan. Ko'rishinglar mumkin. Profillari, materiallari qalin variantda ishlangan, full variantda, ikki qavatli шумка li variantda chiqqan. Mana ko'rishinglar mumkin. Ovoz yo'q, шум. Xudo xohlasa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. 24/7 onlaynmiz. Xudo xohlasa, ishlaringni чётко qilib bitirib beramiz. Ko'ngildagidek qilib. Mana bu yoqda lazer fason darvozamiz, bu yoqda Dubay fason darvozamiz. Sal chang bo'lib qolibdi yo'lni bo'yida. Mana ko'rishinglar mumkin. Hammasi шумка li, qalin variantlarda chiqqan. Mana ovozi yo'q, umuman ko'rishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка, установка si ichida bepul, mutlaqo bepul. Nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bu yerda mana chechen fason darvozamiz bityapti, kichkinagina размер cha. Uchaklari mana fors uslubida bo'lgan, mana ko'rishinglar mumkin. Uchaklari ham o'ta materiallari qalin, 1,7, yondorlari 10 ga 5 qalin bo'lgan, 1,7, 1,8 profillardan ishlatilgan. Bu yerda mana bu yerda barellarimiz bitmoqda, ko'rishinglar mumkin. Mana o'zgacha uslublarda ko'rishinglar mumkin. Yo'q, bitmoqda. Bu yerda mana darvozamiz. Toshkent fason boshqachasi, mana ko'rishinglar mumkin. Обязательно краска dan oldin чётко lab ishlab, грунтовка sepiladi. Mana ko'rishinglar mumkin, грунтовка larimiz, xudo xohlasa, mana краска ni 4 слой sepiladi mana. Ko'rishinglar mumkin. Darvoza o'ta ideal holatda chiqqan. Mana ko'rishinglar mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, yana bir marta aytaman. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.